Ha qizim, birovni kutyapsizmi? Assalomu alaykum. Ha, domlani kutib o'tirdim. Savolim bor edi. Domlada savolingiz bormidi? Xo'sh. Menman domla qizim. Ramazon qachon keladi? Ona qizim. Har Ramazon kelganiga 3 kun bo'ldi-yu. Bexabar qoldingizmi? Unda nega haligacha biznikiga hech kim kelmadi? Kim kelish kerak edi qizim? Oyim aytgandilar, Ramazon kelsa ehson qiluvchilar, saxiy odamlar bizdan xabar olib oziq-ovqatlar, go'shtlar olib beradi. O'shanda maza qilib to'yib ovqatlanamiz degandilar. Lekin haligacha biznikiga hech kim kelmadi. Ha qizim. Ramazonda kelganidan sevmas. Biz bexabar qolamiz. Kambag'al va miskinning haqqi dur zakot.